O'zi to'laydigan variantidan. Yuzga yuzidan, mana bunisi tozasidan. Zot yo'nalishiga akalar, jonivorlar. Haqiqiy bolaman. 1 metr akalar, ikki dona, biri Arashan, biri Tiyanshan degan zotidan kelib qoldi-yu. Haqiqiy bolaman degan qo'chqorlardan bir juft. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari, mana bunday haqiqiy yarichka qo'zi sovliq ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga 2-3 partiya qo'yiladi. Haqiqiy o'sha o'ylagan ideal holatdagi go'zallardan, zo'rlardan olib kelib qo'yganmiz. Sizlardan bitta iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like tirs bosib videoni boshida kanalda yangilar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib kuzatib turasizlar. Xudo xohlasa qo'yiladi, haqiqiy dahshatlarni olib kelib qo'yganmiz akalar. Shularni sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib chiqarib beramiz. Birinchi partiyamizga 2 dona tozasidan. Toza haqiqiy zot yo'nalishiga sovliq qilib yurganlarga qo'z variantidan. Bu dumba razrezlarini qarang. Quloqlari uzun-uzun. Bunisini ikki zak tumarlari ham bor ekan. Toza oq yuzidan, quloqlari shalpon quloq bo'lsin degan akalarimizga mana 2 dona yetib keldi akalar. Bular hali xudo xohlasa to'xli, tish buzmagan, barradan chiqqan, yemga tayyor jonivorlar mana. Qancha yem bersangiz ko'taradigan holatda. Ichida qo'chqor yurgan, qochib qolgan bo'lishi ham mumkin. Qorin tashab qolibdi ancha jonivorlar. Haqiqiy o'sha zo'ridan, go'zalidan jonivorlar. Yosh oyligi bir 10 oylik atrofida. Bo'ylari 80 ga orasida. Plus sizlarga bonus jonivorlardi. O'ylar qaranglar. Shalpon qulog'idan qidirgan akalarimizga toza oq yuz, tikka razrez jonivorlar, dumbalarni qarang. Haqiqiy go'zalidan obunachilar bor mana ishqibozi. Narxlari ham yengil. Bunaqa zotli qo'yib kelib oldik, dollarda narx aytish keragi yo'q. Ikkovini ham narx so'mda xudo xohlasa chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Qo'ylarni o'zi ana qonlari osilib yotib jonivorlarni. Bo'g'ozligi ham bilinib qolibdi. Qochib qolgan bo'lishi kerak. Qo'chqorni ham haqiqiy ichida shu zo'r yurgan. Qo'chqor ham chiqadi shu kanalga xudo xohlasa. O'ta dahshatda yurgan. Dumbalarni qarang. Tikka yuri dumba. Haqiqiy o'sha bolaman deb turgan 90 sm 1 metrga boradigan sovliqlar yetib keldi mana bugun. Turishlarini qarang bularni jonivorlar. Mashalloh, qo'ylar qaranglar. Uni qo'ylarga bitta ahamiyat berib qo'yamiz, jonivorlar turishini qarang. Kiyik singarin. Ay jonivorlar, akalar, buni videoni qisqa qilib narxiga o'taman. Bir juft tozasidan narxini yo'lida qilib akalar 5 800 000 so'mdan 6 million ham yo'q narx. Jupini olaman degan odam aloqaga chiqib ko'rsin. Mana bunaqa oq yuz odamini qo'lida bo'lsa akalar 600 dollarga indamasdan sotib qo'yyapti jonivorlar. Bizda yengil kelgan yengil ketaveradi. Aloqaga chiqsalaring kelishtirib beraveramiz. 5 800 000 so'mdan dastavkalarimiz Toshkentgacha bepul, O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda faqat. Aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Biz ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Ikkinchi partiyaga ham haqiqiy go'zallardan bor. Akalar, ikkinchi partiyamizga ham to'xli variantlardan. Mana bu kashtan qo'zi nima deyapti jonivor. Toza elita. Haqiqiy o'sha 90 cm 1 metrga boradigan, metrni yoradigan sovliqlar keldi bugun inshaalloh. Biri Arashan, biri kashtan. Mana bu qo'yni qarang, tozasidan, zot yo'nalishiga. Mana bu kashtanni qarang, o'sha toza simjon, o'zi tulaydigan variantidan. Quloqlari uzun-uzun, shalpon quloqdan yetib keldi. O'ta charsidan obunachilar. Qo'ylar qaranglar, jonivorlar. Yuzni qarang, yuzni tiniq. Haqiqiy idealidan. Bunisini qarang, jonivor. Razrez tikka ikkalasi ham. Oyoq kengliklari, hamma yo'qlari kelishgan. Jonivorlarning karbonosini qarang. Jonivor. Bular ham shu to'xli variantidan, hali qo'zi tish yormagan. Buni ham ichida shu qo'chqor yurgan. Qo'chqorni ham shu zo'ridan yurgan. Qo'chqorni ham ko'rsatib o'tganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsalaring. Qaysi qo'chqor yurganini ham. Bo'ylari bularki ham mana bu kashtanniki 80, mana uniki 1-2 santimetr pastroq kelishi mumkin 80 ga. Lekin ikkovi ham go'zal variantidan jonivorlar. Qo'ylarga bir alohida ahamiyat berib qo'yamiz. Haqiqiy o'sha idealidan yeb ichishlariga uylaringga borganda bir hafta sinovi bor, sog'ligiga, hamma yo'g'iga. Xudo xohlasa qo'ylar uylaringga borganda uyaltirib qo'ymaydi. Gashtan turishini qarang, jonivor mana. Uzoqroqdan ko'rsataman qo'ylarimizni mana. Umumiy ko'rinishi. Jonivorlar haqiqiy bolaman degan sog'liqlar. Boqing mana, oling, turgan puldan foyda yo'q. Puli bitta yaxshi bo'g'oz sog'liq narxida akalar. Haqiqiy arzon variantlaridan mana jonivorlar. Qo'ylarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i turibdi. Boshida aytib qo'yish esdan chiqib qolibdi. Kelib ko'rishlaring ham mumkin. Lokatsiyalar tashlab berilaveradi. Xudo xohlasa kelsalaring ham ish bitaveradi. Akalar tepasida realniy savdo qilib, savdolashib ketaverasizlar. Lokatsiyalar tashlab berilaveradi. Jonivorlar bo'g'oziga ham o'zi ancha bilinib qoldi, mana qo'ylar qorindan tashlab qolibdi. Qochib qolgan bo'lsa akalar, siz omadingiz. Qo'chqorda haqiqiy zoridan qo'shilgan. Uni ham ko'rsatib o'tib ketamiz, qo'chqorini ham. Birinchisiga tug'ib beradi, xudo xohlasa mana. O'zim qo'y qilib ko'paytirib yuraman degan akalarimizga xudo xohlasa jo'natib qo'yamiz. Kimga shunaqa qo'ylar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqada chiqib turaverasizlar. Bularning jupini narxi akalar 5 600 000 so'mdan akalar mana. Haydab beradi. 5 600 000 so'mdan dostavkalarini Toshkentgacha o'zimiz yetkazib borib beramiz. O'zbekiston bo'ylab bak kelishilgan holatda akalar. 24 soat ekrandagi nomerga aloqa chiqarasizlar, o'ylanmasdan. Musofirdagilarimiz ham Telegram, WhatsApplarimiz bor. Xudo xohlasa aloqa chiqib telefon qilsalaring, ishlaringni qo'ldan kelgancha bitirishga harakat qilamiz. 24 soat aloqadamiz akalar. Kechasi-yu kunduzi. Любой payt telefon qilaverasizlar. 5 600 000 so'mdan. Mana. Arzon narxda turgan puldan foyda yo'q. Olib qo'ying, boqing. Baraka toping. Xudo xohlasa barakali narsalarni olasiz. Biz keyingi partiyani ko'rsatamiz. Oxirigacha ko'rib turinglar. Bundan ham go'zallaridan bor akalar. Akalar, so'nggi partiyamizga biri arashan, biri o'sha ayda-bayda yo'q. Har doim sovlig'ini chiqarib kelaveradi. Endi bu safar qo'chqoridan kelib qoldi-yu akalar. Ayda-bayda yo'q, Tiyanishan zotidan keldi mana. Ikkalovi ham qo'chqor. Qo'chqormisan, qo'chqor. Bir 30 ta 40 ta sovliqda xotirjam eplab yuraveraman degan qo'chqorlar akalar. Qo'zi variantlaridan. Mana bu Tiyanishanni qarang, oyoq qo'li uzunida. Quloqlari shalpan qulog'idan jonivor. Mana bu qo'chqorni qarang. Toza arashan, yuzga yuzdan garbonoslar qarang. Jonivorlar. Qo'chqorlar qaranglar, jonivor garbonoslar qarang. Haqiqiy o'ynab turgan variantidan. Mashalloh, obunachilar qo'ylarga bitta like shaytida bosmagan bo'lsangiz, shu qo'chqorlarga bitta like bosib qo'ying. Tikka разрез jonivorlar, Tiyanshan turishini qarang, Tiyanshanni quloqlarini qarang. Buni qo'ydi garbonosiga alohida bir baho berib qo'yamiz akalar. Haqiqiy o'sha 1 metr 100 kilo 200 kilolik tarozini bosadigan qo'ylar keldi. Tikka разрез, dumbalari tikka ayri dumba. Mana bu Tiyanshanni qarang. Jonivorni quloqlari uzunligini, mashalloh. Buni ishlami dumbalari qarang, разрез larini. Haqiqiy o'sha bo'laman deganlari. Akalar, bular yosh oyliklari 10 11 oylik atrofida. Bo'ylari 80 plus. Ikkalovini ham mana jonivorlar. 80 plus kelaverasizlar ikkalovini ham. Bular endi liniyasini anig'ini bilinma, lekin mana bunisi Tiyanshan. Tiyanshan liniyadan shu haqiqiy ayda-bayda yo'q, ammo yo'q portlatyap turgan variantidan. Shoshilib aloqa chiqarasizlar. To'qli sovliqlarimizga mana shu qo'chqor qo'shilgan, ichida yurgan. Mana shu sovliqlar shu bilan birga yurgan jonivorlar hammasi. Ikki partiya sovlig'imiz shu qo'chqordan qochgan. Inshaalloh qo'chqorni ham ko'rib turibsizlar. Ayda-bayda yo'q, shu yuzga yuzidan. Qo'ylarimizdan bir yurishiga ham bir ahamiyat berib qo'yamiz. Kiyishdan farqi yo'q jonivorlarni. Mana qo'ylar turishini qarang, turishini. Mana ayda-bayda yo'q odam. Qo'ylarimiz ozgina sho'xlik qilyapti jonivorlar akalar. Ularni ham videoni qilib narxiga kelaman. Narxini akalar buni $700, $600, dollarda emas akalar. Bunaqa zotdor qo'y deb kelib oldi, dollarda qo'yishni keragi yo'q. So'mda kelgan. Realni oladigan odam bo'lsa 6 500 000 so'mdan dastavkasini Toshkentgacha bepul qilib yetkazib olib beramiz. O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda 6 500 000 so'mdan ishqiboz aloqaga chiqaradi akalar mana. Mana bu qo'chqorlar qayda beradi jonivorlar 6 500 000 so'mdan. Faqat dollarda tushadi turgan qo'ylarning narxi bugun sindi. Ishqiboziga sotiladi anaqa tiyanshanlaridan. Ishqiboz aloqaga chiqarsa akalar. Biz shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammamizga shunaqa qo'ylardan qo'ralarimiz to'ldirib 100 ta baxsh nasib qilsin.